Assalomu alaykum hurmatli obunachilar hamda YouTube kuzatib boruvchilar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari, kanalimizni ashaddiy obunachilari. Akalar, mana xudo xolasa qo'ylarni ham haqiqiy o'ta zo'rlaridan keldi mana. Zot yo'nalishiga mana shu ikkalasi egiz ona bola. Mana bolalar mana shu shunlar mana. Toza zot yo'nalishiga quloqlari ham o'ta cho'tki narsa mana. Ekazak zot yo'nalishiga mana. Qiziqqanlarga tavsiya qilaman. Qo'ylar xudo xolasa haqiqiy zo'rlardan kelgan ekazak ona bola. Yana boshqa yakkaliklar bor, to'xli qo'zlar bor. Mana. Hop, buni ko'klar ham ekazak. Biri qo'chqor, biri sovliq. Qiziqqanlarga manzilimiz Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida o'zimiz xonadonda syomka qilyapmiz mana. Qo'ylarni haqiqiy zo'rlardan. Videomiz yoqqan bo'lsa bittadan like bosib tursanglar, xudo xolasa qo'llab-quvvatlab, haqiqiy zo'rlardan yana chiqaraveramiz mana. Haqiqiy zot yo'nalishiga qo'ylarni zo'ridan kelgan mana. Bu yerda qo'chqor ham bor, sovliq ham bor, hammasidan bor, aralash. Mana 2025-yil 13 may haftani seshanba kuni. Haqiqiy zo'rlardan mana ko'paytirib yurishga keldi mana. Narxlari ham xudo xolasa qulay narxda. Agar tepasiga kelib ko'rib olaman desalaring, unda ham ish osonroq bitadi bu yerda. Mana. Endi hop bu yerda soni ko'p. Endi buni ajratib video qilish uchun endi unga ancha ish kerak. Agar tepasiga kelib ko'rib olsa, xudo xolasa lokatsiyasini ham tashlab beramiz mana. Endi bularni tepasida kelib ko'rib olgan boshqacha, telefonda ko'rgan boshqacha. Asli ko'rib olganga yetmaydi to'g'risi. Mana. Qo'ylar xudo xolasa yomoni yo'q. Hammasiniki tikka dumba, ayri dumba. Bo'ladigan mana. Naslda qo'ylar, to'xlilari bor ichida. Bu yil qo'chqor qo'shsa qo'chiradiganlaridan. Mana. Hammasi ham yeb ichishlari yaxshi, ishonchli. Mana. Zo'r. Yaylovda haqiqiy maza qilib o'tlab yuribdi qo'ylar. Mana. Bu yerda bo'lsa quloqlari ham uzun-uzunlaridan bor mana. Mana ko'klar ikkalasi bitta. Biri qo'chqor, biri soliq ular. Oq quloq. Hamma rangidan bor. Qorasi deysizmi, oqi deysizmi? Hammasidan bor. Sarig'imi, ko'kidan ham bor. Hamma rangdan. Xullas siyta bor bu yerda hozir. Hammasidan bor. Mana qo'ylar. Bir-birini ko'rsatib ko'ring. Hammasini yoqqanini bo'lsa, telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Mana shu boyagi aytgan ekazaklari mana shu. Bir-birini ko'rsatib ko'rasizlar mana. Hammasi sog'lom, ishonchli. Garantiyali. Yemoq ichmoqlariga bir hafta 10 kun sinab olishaveradi mana. Zo'rodan olinyapti, yaqindan olinmaydi mana.